Qaynanam manga choylarni ichirib qo'yadilar-da, sehrli choylarni, ichimdigini, butun ichimdagi narsani bilib oladilar. Man ham hozir bir kelinimga ichirib bilaychi ichini. Qizim, choy damladim, sizga ham bir piyola beray dedim. Issiqqina, ja shirin choy bo'libdi, bolam. Oyijon, translyatsiyalar rosa kulaman, oyijon. Borib choy oldim, to'ymaysizlarmi? Voy, shunaqa yiqilib tushgansiz, esingizdan kafelda, oyijon. Voy, shunaqa o'tirgan joyimda turolmay kulganman, oyijon. Voy, o'rtoqlarim kelib shunaqa gapirgan, maza qilib kulganman. O'zingiz chiroyliman deb o'ylaysizmi? Oyijon, xafa bo'lmang, ichimdagidan aytyapman sizga. Xafa bo'lmang, man ochiq aytaman. Откровенный qizman, oyijon. Xafa bo'lmang, man shu sizga aytishga yaxshi ko'raman. O'zingiz chiroyliman deb o'ylaysiz. Xullas, oyijon, 5 battar xullas. San'atkor o'rtaga onalarni chaqirganlar. Onam нежный, chiroyli bo'lib chiqib kelganlar. Siz ayoqqa o'xshab chiqib kelgansiz, oyijon. Tuflilar kiyib olgansiz, ensamni qotirib, oyijon. Biramiz temiz bo'lib yuribsiz, ertan bu yerdan dim dim qilib, oyijon, uyalmaysizmi shunaqa yurishga? O'zi chiroyliman deb o'ylaysizmi, oyijon? E, xulussiz, xafa bo'lmang, oyijon. Xafa bo'lmang. Sizga ichimdagilarni aytyapman. Salimda o'zingizga qarab ozib yuboring, oyijon.